To'xtab turing. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Ayollarimizga zo'r kiyim kerak bo'lsa, shu ukama murojaat etasizlar. Oxirida manzillarni ko'rsataman. Videoga bir likedan tashlab, obuna bo'lmagan bo'lsa, obuna tugmasini bosib turinglar. Ishlar yaxshimi, Assalomu jo'ra? alaykum, Sog'liqlar aka, yaxshimi? yaxshimisiz? Savdanchik. Zo'r, rahmat. Qani ayollarimizga kiyimlarni necha so'mdan qo'yib berding? Yoz kelding, zo'r paplinlarni ko'rsatib berasan endi. Paplilar aka, turlari bor aka. Ova, bir yandan ko'rsataver. Mana aka. Arzon baho, sifati zo'rlar. 35 ming so'mdan paplin ko'ylaklar, hech qayerda yo'q baho. 35 ming so'm. Ova. И keyin mana ayollarimizga, yosh kelinlarga mana ishtoni bilan 40 ming so'mdan, 40 ming so'm. 40 ming so'm. 40 ming so'm. Xohlasa emiziklilar bo'lsa ina. Vazmasi bilan bormi? Bu ham 40 ming so'm 40 ishtoni ming bilan. so'm. И keyin yosh kelinlarimizga uzun ko'ylakni o'zi deganlarga mana bu 30 ming so'm. 30 ming so'm. 30 ming Obunachilar, 30 Bori ming bilan so'm. bormi? Qari bilan bor xola, hamma yoqdan. Yine mijozlarimiz gap tutdi. Bir yandan ko'rsatavering. И keyin aka mana ko'ynak ishton yosh qizlarga mana kelsa 55 mingdan beraman ishtoni bilan. Ishtoni bilan. Ishtoni bilan 55 55 ming ming so'm. so'mdan. Yine Razmer ajoyib. rasvetkalari har turidan bor. Cazalab bermaysanmi? Bularimiz mana 120 dan obunachilarimiz kelsa 100 ming so'mdan beraman. Mana bular ham 120, buni ham 100 dan beraveraman. Pasti bor, hammasini pasti bor. Har xillari bor. Ishtoni mana. bor hammasini. Ishtoni bor hammasini. Bular kiranlar mana 130 dan, 110 dan beraman kelsa. Obunachilarga. Obunachilarga. Mana bularimiz ham bor. Kelsa 90 ming so'mdan beraveraman ko'ynak ishton. Ajoyib-ku. Ko'ynak ishton. Ikkiga kattalarga, yoshlilarga 60 gacha razmeri bor. Hop. Ko'ynak ishton ham uzun ham ishtoni bilan 70 ming so'mdan beraman kelsa. 130 dan sotyapman, 70 mingdan beraman. Yo. Faqat obunachilar kelsa. Bo'lsa bo'lsin, xalqimizga Mana, bo'lsin. Bularimiz bor 90 mingdan beraman ishtoni bilan. Mana bunimizdan bor. Ko'ynak ishton orqasi to'ppili, 4 dona qolgan. Aha. Ulgurib kelishsa 120 ming so'mdan beraveraman. 120 ming Ova, so'm. 160 ming so'mdan sotyapti odam. Mana bularimiz bor ko'ynak ishton yoshullarga. Bularni ham 120 dan beraman. Xalat ishtonlar bor mana 90 mingdan beraman buni ham kelishsa. И keyin mana hozir moda bo'layotganimiz mana Dior degani moda bo'lyapti. Mana 130 140 sotyapmiz. Kelishsa 100 ming so'mdan beraman aka. Bo'lsa bo'lsin, xalqimizga И bo'lsin. keyin mana yosh qizlarga o'zi Yine, mana ajoyib. ishtonsiz mana. Ajoyib. Ko'rdingizmi? Yeng ekan bu. Ova 100 mingdan sotyapman. Kelsa buni ham 70 mingdan beraveraman obunachilaringizga. Yaxshi shukur. Rasvetkalari bor Endi aka. endi manzillarni hozir bir qator tushuntiraman. Telefon nomeringni ham ayt do'stim. Men Nima telefon uchun desang, nomerimni hozir ayt. Xudo xohlasa hamma joydan surishtirib kelishaveradi aka. Eng arzon joyi shu yer aka. Faqat podpischilar uchun, boshqaga yo'q. bo'lsa xalqimizga Bo'lsa bo'lsin. xalqimizga bo'lsin aka. Telefon nomerimiz 95 276 11 61. Ina. Murojaat uchun bunday telefon qilib kelishaveradi aka. Ina. Xudo xohlasa har kuni shu yerdamiz. Obunachilar sizlar manzillar bilan ko'rsataman. 45 ming. Ya 9 etaj, 9 etaj trotuardan kelasizlar. Ya, Eko 35 mingdan shoppingni beraman. dik to'g'risida 30 o'tiradi, minglik ham do'stim bor. o'tiradi. Mana. Ekranda Bular telefon 30 mingdan nomerlarini bor. qo'yaman, bir-bir likelarni tashlab, obuna bo'lmagan bo'lsa obuna tugmasini bosinglar. Kommentariyada o'zingiz fikrlaringizni bildiringlar do'stlarim. Yana nechik mahsulotlarni chiqarali, yana nechik vajlarni chiqarali. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar.